Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yaratkanga qilib nola munojat, to'kib aşkimni xunnon ayladim dodey. Naziringni dedim dodim eshitgin, gunohkor banda faryodini eshitgin. Qulingdir man shukr alhamdulillah, bizni sharmanda qilma qodir Alloh. Sidqi dil birla qildim bu nidoni, qabul etkin nolasin mendek gadoni. Seni nomingni jo aylab dilimga, umid birla qalam oldim qo'limga. Niyat qildim yozay deb bir hikoyat, hikoyat bo'lmasin deb bir rivoyat. Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammad xislatlaridan so'zlagayman. İcazat bersangizlar boshlagayman. O'zi Parvardigorim bebadaldir ki beshak loyamut hayyu azaldir. Va tavbi unga 18 ming olam yaratdi, ko'kda kavkab yerda odam. Shukr qilmoq uchun qodir Xudoyo, ko'ring biz qullariga til berdi go'yo. Durud aytaylik hamma anbiyoga, xususan ul Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, xususan ul Muhammad Mustafaga. Madinada idilar ul shoh olam, sayr aylamoq orzu aylab o'shaldim. Sayr qilmoq uchun dashti sahroga, biyobon kezdilar o'zlari tanhoya. Eshitding qissai ki bosh alardan, kelur erdi bir sayyod so'l tarafdan. Tutubdur bir kiyikni anda sayyod, kiyik yurmay qilardi dod faryod. Rasululloh sallallahu aleyhi ve sellem, Rasululloh yo'liqdilar o'shal hol. Evoh debon o'z-o'zlariga bu nechuk hol. Ko'zi tushdi kiyikni haq Rasulullohga sallallahu aleyhi ve sellem. Duoyim olsa deb Tangrim qabulga, ko'zlaridan yosh oqizib to'kdi jola. Xudoyimga sig'indi aylardi nola. Yetimlarni otasi ya Muhammad, g'ariblarni panohi ya Muhammad.
sevib sizni Habibim deydi Rahmon. Sizga muhtoj irur hayvon inson. O'zingiz bildiring, sayyod bilsin va shoyat menga rahim qilsin. Yemadurgan kichik farzandlarim bor. Yemadurgan kichik farzandlarim bor. Onamiz kelmadi deb yo'ldalar zor. Agar xo'p desangiz uyimga borib keloyin. Borib farzandlarimni ko'rib qaytib keloyin. Janob Haq Rasululloh dedilar. Ko'ngli qattiq meni so'zimni olmas. Yana bu kofiru rahmi kelmas. Keyin aytdi, kepil bo'ling uyimga borib keloyin. Borib go'daklarimni ko'rib qaytib keloyin. Alarga sut berib kelay ovitib. Ularım bildiray ko'nglin sovitib. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Rasululloh dedilar: aya ohu zor kafil bo'lsam senga bunda bayak bor. Qachon kelgaysan ul rohi uzoqdan, qutultursam seni bandi tuzoqdan. Kiyik aytdi ki yolg'on deb qutulsam, qiyomatda ne qilgayman tutilsam. Rasululloh aytdilar: sayyod kafil bo'ldim ki bilsang, bu kiyik kelmasa har naqilki meni qilsang. Dedi sayyod bu ish ko'p bo'ldi mushkul. Bu ohu kelmasa garchan o'zing bil. Kiyikni o'rniga seni bandi qilurman. Ani bandini seni bo'yningga ilurman. Ko'ring ey do'stlar, shu shart birla kiyikni qo'ydi sayyod. Yugurdi yetti g'il farzandlariga, qo'shildi sinasi dilbanlariga. Dedi farzandlarim tezroq iminglar. Dedi farzandlarim tezroq iminglar. Bugundan boshlab sut emmakni qo'yinglar. Yuruvdim nafs uchun oxir surildim. Borib sayyodni dog'miga ilindim. Oyog'i qo'llarim bog'ladi sayyod. Oyog'i qo'llarim bog'ladi sayyod. Bu g'amni kimga aytay dod faryod. Rasululloh yo'liqdilar o'shal hol. Shafaat qil dedim ey olamga g'amxor. Kafil bo'lib meni yubordilar sizga. Endi qaytib kelmayman uyga. Ketarman xush qolinglar qizu o'g'lon. Xudoyim asrasin sizlarni bergan. Kechikmay borayin yermas bu hojat. Rasulullohga sayyod aylasa malomat. Xilof etsam payg'ambarga so'zimni, qiyomatda naqilgayman o'zimni. Dedi farzandlarim ushbu onamiz
Resulullah'ın oldilariga biz ham boramiz. Onajon, sizsiz kun ko'rish bizga amri maholdir. Sizsiz kun ko'rish bizga amri maholdir. Yetim qolsak onajon bizga og'irdir. Yuring ey onajon birga boraylik. Na kelsa boshimizga hammamiz ko'raylik. Yalindilar go'daklar onai zor. Haq Rasulullah'ni oldilariga bizni ham olib bor. Ko'ring ey do'stlar, taqdiri Alloh. Kiyiklar hammasi Haq Rasulullah'ni oldilariga keldi. Kelib Hazratning oyoqlariga yiqildi, yana aytdi: ayo daryoy rahmat, meni go'daklarimga aylan shafqat. Shu umrimiz bo'lmasin hozircha barbod, bizni sayyod qo'lidan aylan ozod. Ko'ring ey do'stlar, taqdiri Alloh. Bu ishlardan bo'ldi sayyod ogoh. Urib peshonasiga ayladi dod, musulmon bo'laman deb qildi faryod. Dedi Hazrat afu aylan gunohim, bo'ling endi meni pushti panohim. Xudoyimdan tilangsiz menga iymon, kalima keltiray aylan musulmon. Kalima keltirib kofir o'shaldim, ato qildi Xudoyim unga iymon. Muhammad sallallohu alayhi va alihi va sallam. Muhammad xislatlaridan ko'p bo'lib shod. Kiyiklarga dedi siz endi ozod. Naziri san o'limdan boxabar bo'l. Tiriklikda hamisha bezarar bo'l. Qiyomatdan ki qo'rqar bo'lsa hayvon, nechuk biz qo'rqmaymiz gar bo'lsak inson. Iloho mahmud qilgin, ketarda har bandani xushnud qilgin. Zamirimdan guduratni judo qilgin. Suyar yaxshi habibingga hammamizni oshno qilgin. Balolardan asra ya Rabbim, balolardan asra ya Rabbim Allah. Yurtda xalqimizni faryod